Bu olma pishmaganmi? Uzib olib yeb ko'rmagancha qo'ymayman. Bu achchiq bo'ladi. Achchiqmi? He. Achchiqmi? Pishmaganmi hali? Juda qishki uzumni, o, Qizil qishki olmalar. olma. Qayerda qizil olma? Ancha qizil olmalar. O'rik bilan olma yeymiz, ketdik. Nariyoqdan yeymiz endi. Qizil olmasi bor ekan. Yur, ko'rsat. Bodring yedik. Olma yedik. Ha, voy ana. Rosa zo'r olma bor ekan mana yerda mana. Bizda ham bor uyimizda. Biz faqat bu Mana shu olmadan olib yeymiz endi. Bu lekin shirin olmalarda. Qizil olma. Bu shirin olmami? Mana shu olmadan olib yeymiz endi. Mana. Olmani olib yeyman, uzumni uzib yeyman dedi mana qo'ylar. Mana. Sirdaryoni Sayxun degan qishlog'idamiz. Tog'amiz uyiga keldik. Mana biz endi domda turamizda, endi bunaqa narsalar yo'q bizga havas. Jim jim jim. Очень вкусно. Zo'r, chiroyli, shirin olma. Yozgi olmada.